Qadirli tomoshabinlar, salom. BBC studiyasidagi bugungi suhbatimiz Afg'onistondan bosh olib chiqqan va hozirda jahonning turli mamlakatlarida yangi hayotni boshlagan minglab afg'onistonliklar, xususan ayollar haqidadir. Taliban Kobuldagi hukumatni ag'darishi bilan minglab afg'onistonliklar vatanni tashlab chiqishga uringanlari hanuz xotiramizda. Suhbatimiz qatnashchilarini sizlarga tanishtirib o'tsam. Dastlab studiyamizda mehmon Nasrin Omoniy. Nasrinjon Mozori Sharif shahridanlar, milliy televizionda xabarnigor, ya'ni jurnalist bo'lib faoliyat yuritganlar. Nasrinjon, siz hozir qayerda yashayapsiz? Birinchidan salom sizga va hurmatli tomoshabinlarga. Men hozir 9 oydan beri Londonda yashab kelmoqdaman. Bu siz uchun doimiy yashash yerimi hozir? Hozir Londonda shundoq degan hukumat tomonidan bizlar mumkin doimiy bu yerda qolsak va bu yerda hozir bizlar shu tabiat degan, ya'ni viza beradi, tabiat uni olganmiz va mumkin undan keyin pasport berganga bular tayyorgarliklarini olgan davlat. Sizning yon atrofingizda Afg'onistondan kelgan vatandoshlaringiz ko'pmi? Juda ham xudoga shukr bor, vatandoshlarimiz kelgan, xursandman. Ular bilan borman. Yana bir mehmonimizni siz bilan tanishtirib o'tsam, kelgusi mehmonimiz Afg'onistonda ilk taksi haydovchilaridan biri sifatida nom qozongan Sara Bahoyi xonim. Sara xonim, siz hozirda qayerda istiqomat qilmoqdasiz? Tashakkur. Birinchidan salom tomoshabinlarga taqdim qilaman. Men Yevropadaman, Portugal. Shirga yashayman. Shirgaman. Sizning atrofingizda afg'onistonlik vatandoshlar bormi? Ular bilan muloqot qilasizmi? Meni ham boshimda esa aslan vatandoshlar afg'onistonlik afg'oni qatdan yo'q. Bir joyga biz markazda bizdagi hech afg'oni yo'q, tasdan bir familiyamiz ham ko'rganimiz yo'q. Qalqatan. Indilar bo'lganiga arablar bo'lgan. Va yana bir mehmonimiz Zuyo Zilol Fayzi, Javzjon viloyat valisining gender masalalari bo'yicha sobiq maslahatchisi. Zuyo xonim, siz hozirda jahonning qaysi nuqtasidasiz? Birinchidan barcha BBC televizion ko'ruvchilariga salomlarimni taqdim qilaman. Albatta, men hozir Albaniya mamlakatida yashayman. September oyida bir nihot tariqasidan Albaniyaga keldik. Bu yerda taqriban 4000 kishi Afg'onistondan Albaniyaga keltirgan ekanlar. Turli nihotlar tomonidan shuraga kelganlar va hozir bu yerda muvaqqati shaklda yashaymiz va intizor bizlar qachon asli viza joyiga bu saytga bir rohat zindagi bir hayot balalarimiz uchun nomada qilsak. Mana Nasrinjon aytdilarki, mana Londonda ham Afg'onistonning vatandoshlar ko'p ekan, Zuyo xonim ham aytdilar, u yerda 4000 ga yaqin Albaniyada Afg'onistonning vatandoshlar bor. Sara xonim, siz aytdingizki, men tanhoman Portugalda. Mana shu Afg'onistondan chiqib kelyotgan vaqtda sizga tanlov berilganmidi? Masalan, qaysi mamlakatga borasiz va u yerda o'z vatandoshlaringiz bilan birga yashaysizmi, yo'qmi deb sizlarga tanlov berilganmidi? Zuyo xonim, siz aytdingiz, mana 4000 ga yaqin vatandoshlar bor Albaniyada. Ular bilan tez-tez muloqot qilasizlarmi? Tez-tez uchrashib turasizlarmi? Mahfallar yoki o'rtada muloqot qanday kechadi ular bilan? Taqriban 4000 kishi bir Albaniyada yashaydilar. Ikki kampda, ikki otelda joylashgan bo'lgan edilar. Va bir ko'p tadodlari Kanada tomonga rifar bo'ldilar va ular ishlari tuzalib jobajo bo'ldilar, ketdilar. Mana shu hozir bizlar yashayotgan otelda 1000 dan ortiqroq kishi qolgan. Shuda hozir hammamiz bir joyda yashaymiz. Bir taomxonada non yeyamiz bir joyda.
Ko'rishamiz bir birozda. Nasrinjon, siz ham aytdingiz, mana bu yerda Londonda vatandoshlar ko'p. Ular bilan sizning muloqotingiz qanday kechadi? Juda yaxshi. Bizlar bir joyga yashaymiz va bir joyga nonimiz va albatta bir joyga dars o'qigan uchun ketamiz va juda yaxshi bizlarni ravo-rabitamiz. Hatto shunday zamonlar bo'ladi, bular tilni bilmagani uchun ba'zi vaqtlar mendan yordam istaydi. Uncha, ya'ni ulardan ko'ra yaxshiroq bilganim uchun har bir joyda hurmat qiladilar u, har bir joyda ilgari taylaydi u, har bir qiyinchiliklari bo'lsa kelib so'raydi. Juda menga yaxshi. Mana sizlar vatandan uzoqda bo'lgan vaqtda ilk Ramazon oyini xorijda o'tkazdinglar. Sara xonim, siz mana aytyapsiz, Portugalda tanxoman, boshqa Afg'onistondan bu yerda hech kim yo'q deb. Siz uchun bu ilk Ramazon oyi xorijda qanday o'tdi? Eid bizaga magan edi, biz yaxshi o'tmadi. Har yil biz Afg'onistonga eid qilaydi, biz muhtaram bora taqsimga olib ketaydim, dashlarga ketaydi, biz nimaga boraydi, biz tappalarga u qavm xeshlar uyiga boraydi, biz berga faqat eidni o'zim shu yerga televizorni cholam qildim, o'zim o'ynadim, o'zim eid qildim, boshqa xavfga irtibot oldim, familiya bilan gapirdim, eidlaringiz tabrik bo'lsin deb. O'zimda oldim, o'zim tajlil qildim, yakka o'zim degan. Xoshbaxtari nasibimiz jo'nakanki xorijda nima afg'onilar onlariga birgalarga yuribdi. Biz ham bir guruh kelmadi, biz judo bo'ldi biz degan, ana yakkaman men. Yit o'tdi degan maqsad aslan bizaga yit bo'lmadi bu yil. Hech. Demak, har kuni bir oy Ramazon vaqtida ham saharlikni, ham iftorni tanho o'zingiz qilishga majbur bo'ldingizmi? O'zim qilaydim o'sha masalani, yemaklarini pishiraydim, bo'loni, oshak, nima birinchi qazonlarni qilib o'zim yeb o'ltiraydim, xorzodam bilan degan qaysi bir nima yo'q degan bir vatandollardan bo'lsa yo Afg'onistondan mojillar bir gamga bo'lsa bular yoqadi. Bir oycha bor edi, bir o'talga edimiz, bir oydan nari judo bo'ldi, meni bu yerga tiladilar, shunday yakka qoldim. Bularga ham aytdim, menga ko'p qiyin dedimi, men tavajjuh qilmadi, olib meni kesim chiqibdi degan, boymetrik qilmayman, muntazirman, qani nima bo'ladi endi. Zuya xonim, sizlar uchun Ramazon oyi qanday o'tdi Albaniyada? Albatta, Albaniyani mardumi 75% musulmon mardum ekanlar, bu uchun bular o'zlari Ramazon oyiga tayyorgarlik tutgan edilar. Shu restoran yo o'sha taomxonada bizlar non yedik, shom ham ovqat tayyor qilaydilar va sarlida ham o'zlari soat 2 bajadan boshlanadi sarli, hamma borib birga shu taomxonalarda non yeydilar. Albatta bir qiyinchilik bizlar bor edi, biroz endi bizlarni qo'roqlarimiz boshqacha bo'lgani uchun odat qilmoq, xususan Ramazon oyida ko'p qiyin tamom bo'ladi. O'shanda ham hozir biroz mardum odat qilganlar, albaniyoyi shu nonvoylari afg'oni bo'loni pishiradilar yo ba'zi xo'roqlarni o'rganganlar, yaxshi oldi. Mana hozir Sara xonim aytdilarki, o'zim g'azo pishirdim dedilar. Sizlarda o'zlaringiz g'azo pishirgan imkoniyatlar bormi? Aytyapsiz, mana bu yerni xo'roqlariga biz odat qilmaganmiz, lekin o'zlaringiz pishirish imkoningiz bormi? Bizlar yashayotgan otelda ba'zi apartamentlarda oshpazxonasi bor, ba'zilarida yo'q. Va bizlar omoda bo'lgan taom va g'azo hammasi omoda shaklda beriladi, ya'ni o'zlari pishiradi. Agar har kimniki rayi boshqa o'z mahalliy g'azolaridan bo'lsa, o'z oshpazxonalarida pishirsa qaysi bir mamonat yo'q edi, ammo ko'pincha shu o'z shurda omoda bo'lgan g'azolardan istifoda qilaydi. Nasrinjon, Zuya xonim aytdilar, Albaniyada 75% musulmonlar yashagani uchun masalan Ramazonni juda bir yaxshi fazoda o'tkazishgan, lekin masalan Londonda musulmonlar nisbati anchayin kam. Bu yerda Ramazon qanday o'tdi? Bu yerda ham juda yaxshi edi. Bu yerda taqriban 2 milliondan ortiq musulmonlar bor Londonda ham. Bizlar ro'za oyini yaxshilikda o'tkazdik, taroviy bordik, masjidga bordik. Ayollar alayda namoz o'qishdi, taroviyni o'qishdi va hamda iftor qilganda yaxshi, hech bir qiyinchilik yo'q edi. Va hech dinimizda hech kim aytmaydiki, sizlar nima uchun namoz o'qiysizlar, yo bir ya'ni mudoxila yo'q ediki, sizlar qanday namoz o'qiysizlar. Har bir musulmonlar har bir ulkadan kelib, bir-birlarini oldiga turib, namozlarini har kim o'z nimasiga ado qilar edi.
va bu juda menga yoqimli edi ki, ya'ni hamma har bir ulkadan, har bir rangdan, har bir tildan kelib bir xudoni eslab va bir xudoga sajda qilgan bu menga juda ham yoqimli tamom bo'ldi va menga bir yaxshi bir nima bo'ldi ki, ya'ni bizlar Afg'onistonda bir afg'onlik bo'lib bir-birimiz bilan hech zamon mutasaffona jo'r kelgan emas edik va bir va men shunchak katta bo'lganimdan beri masjid borgan yo'q edim Afg'onistonda. Ammo bu yerda bordim, masjid ketdim, tarovi o'qidim va bu Ramazonni yaxshilikda o'tkazdim. Ammo bir qiyinchilik ko'p bor edi. Shu Zoyajon aytgandek, chun bizlar ham otelda bo'lganimiz uchun non bularni ovqatlari hindi edi va hindi oshpazlari bo'lgani uchun, ammo yaxshi edi. Koshish qilar edi, juda ham ko'p koshish qilar ediki bizlarga o'z istagan ovqatimizni tayyor qilsa edi roza oyiga. Va bu roza menga juda ham yaxshi o'tdi. Zoyajon, mana Nasrinjon aytayaptilar, masjidga borishga muvaffaq bo'lding deb. Siz yashayotgan joyda masjid bormidi? Sizlar ham masjidga borishga muvaffaq bo'ldinglarmi Ramazon oyida? Albatta, bizlar bir otelda yashaymizki, shu yerda aytdim, afg'onlarning tadodi ko'p bo'lgani uchun erkaklar hammasi shu yerda jamoat qilaydilar, o'zi afg'onlar o'zi tarovih o'qiydilar va masjid ham faqat servisga 5 daqiqa 5 daqiqalik yo'l bo'lsa, bu yerda masjid bor yaqin o'zi, namoz juma borib erkaklar o'qiydi, ba'zan ayollar ham borib qo'shilishadilar. Demak, siz u yerga borib namoz o'qishga yoki boshqa vatandoshlar bilan birga muloqot qilishga muvaffaq bo'lgansiz. Sorajon, siz aytyapsiz, mana Portugalda birinchidan tanhosiz, ikkinchidan musulmonlar soni nisbatan kam. Siz masjidga borishga muvaffaq bo'ldingizmi Ramazon oyida? Ramazon oyida masjidga Qur'on sharif bakor edi menga, joy namoz bilan bir naqshani tariqidan daryoni vaqiga ko'p fosilasi bor. Bu 3 soatli yo'lga reldan tushib axtarib topdim u masjid. Toy indi ekan, ko'p mayda masjid edi. Uncha mardum indilar uncha qizimdagi qilay ekan. Uni o'sha Qur'on sharif bilan nimani joy namozda oldim, avliga olib keldim. Ko'p uzoq. Bizani yaqini bizga emas edi. Ular savol ham qildim, xotinlar berga kelamni kelmaymi nima qildi. Aytdi, yo, berga mardaylar o'qiydi masjid, ham mayda masjid edi, boshqa nima yo'q edi. Ko'p fosilasi ko'p edi. Bu sotli yo'l. Undan nari shu mushkulimda ham qolaverdim. Mana joy namoz bilan boshqa borolganim yo'q. Ko'p bo'lsa, bu xotinlarni ham nima qilmay ekan, endilar o'zlari ekan. Bas xolos, bizani masjidda joy namoz bor, Qur'on bor, o'toqqa o'zi bizga mana shu yerga o'qiyman, shu yerga nima qilamiz degan masjid keta olmayman degan mushkul. Nasrinjon, mana siz aytdingizki, masalan, shu vaqtgacha men hech qachon Afg'onistonda masjidga bormagan edim deb. Bu yerda ayollarning ham masjidga borib namoz o'qishlari, tarovihlarga qatnashishlari sizga qanday ta'sir qildi? Buni qanday qabul qildingiz? Menga juda ham yoqimli edi va juda ham bir yaxshi hayotimga eng sevgan xotiram mumkin bo'lsa, chunki Afg'onistonda ayollar mumkin borsa edi, ammo men hozirgacha borgan yo'q edim. Va bu bir masala ediki ayollar boradi. Ikkinchi masala bu ediki ayollar har bir ulkadan, har bir rangdan, masalan qora bor edi, oq bor edi, sariq bor edi, har bir rangdan bo'lsa va har bir kishi bir-birini qatoriga turib, bu namoz o'qib, bir xudoga sajda qilgan. Pas nima lozimki, bizlar Afg'onistonda bir tana hazora deb o'ldirib, bir tana afg'on deb, pashtun deb nima qilamiz va bir tana o'zbek deb. Va men Afg'onistonda bo'lgan o'zbek bo'lganim uchun juda ham ko'p qiyinchiliklar ko'rgan edim. Ke men har bir joyda borsam o'zbek bo'lganim uchun haqim berilmaydi edi va ko'p qiyinchiliklar ko'rgan edim va ammo berga kelganimdan beri men tashqi ulkadan, men Afg'onistondan, men hech bir kishi aytgan yo'q. Ke sen Afg'onistondansan, seni haqing bu emas. Bu agar bu kofir ko'proq bo'lsa ham, ya'ni bular dini boshqa bo'lsa ham, yana ham bular shuncha hurmat qoyil bo'lgan va shuncha haqiqiy bir insonga qancha haq berilsa, insonda haqlari hammasi berilgan va har kim ozod, o'z diniga, o'z tiliga, o'z kimi har bir ishni qilsa, hech kim aytmaydiki, sen nima uchun bu ishni qilasan? Darholiki, bular qila oladi shu ishni qilsa. Ammo bu yerda insoniyat ko'proq muhim.
من آرزو کردم که ای کاش افغانستان ده هم بوسید بو همیشه من نماز اوقیگنده من کبراق اسلای دیدم که افغانستان ده وقتی که بزلا بیرده هممز بر جایگه نماز اوقیمز و خداده سجده قلالمز نما چون افغانستان ده شنده یاق نما چون افغانستان ده شیشت قلمهیمز وقتی بزلا ایتمز مسلمانمز بلر بو کافرلیک ملکه کلیب اینه هم بله شو بر براونه قبول قلاده بر خداده سجده قلاده بر براونه قبطالگه تراده پس بزلن نما چون بو اشتی قلمهیمز منگه هم تاسف قلیدم اما هم جدن خوش بلیدم که من بلان قطعه دخته گرمده زویا جان شو یرده سیزگه بر سوال برماخ چی من من نسرین جان افغانستان ده یست تکن مشکلیکلار حقیده گپردلر سیز مثلا آلبانیه گه کلیب حاضرگی ینگه خیات انگیزده اساسی قندی مشکلیکلار گه یست تکمخته سیز اما یه بله که بسلام سفر روز حواس و حواس دیستنه مثل بلکه مجبوریت لحاظ دن کلی مواره بودی مهاجر بودی و حاضر بسلام آلبانی ها یه شیف شوز موز شخصی دوست بر کنچلی بس یاد فقط شو آینده اوز بله بول مگن اوچون براز تشویشتا نگرانده بسلام که کچان خیر گجا بجای بولارکن و اولاد لاروز خنده بولارکن مکتب لای شامر دو سالا بر دایمی شکل دا وی جای وزیا جا بجای بوسای و عادی تریلیز یا ادامه برسایدیم چون دا بر نگران لی لاروز بار بشکا لحاظ دن حاضر دا بر پینچ لی برد بسلی گرول میده فیلن خو یخشه آیات بوده بوده سارا جان این دست زگی مراجعت کلسم تن خالق تن تشکر سیز یست یاد کن اساسی ما مانده ما دخوازد که خیاط اینگز ده اساس ما موبس شو قینچی لیبز و ایسا باز نما آدرس لانه درست بزرگ بیر میدل دفعه اول بزرگ روز اول بر ایک کار گرانه مالی کل اونا نه روز نرس بایل روز نرس که تیل آدرس ده بیراده مکتوب قولاده درست باور کنین که هوش روز می سرگردان بولم من بر جای دختر پناهندگی ریاست پناهندگی نختر ما کچم هوش روز می سرگردان بولم من نقشانه که بارو من نقشه دسته کرد که نما بولده یه نه هم بولدم تقاضا خلا من خواران پس نما بسرم دو ایتر وزلرس باید دیدن چه قیمتیلان دیدن چه نمالان دیدن مامالان چه نمالان دیدن وزلرس قلیله ورگانیله وزلرس ایقه تاختنه تاکه بزم سلگه یا مفتنان برینین یا ماش برینین یا اما منطقه باید بلد بولیده دیم خوب نمالان خوب من نسرین جان خاضر ایتلر بویرده بولرگه نسبتن مناسبت جدا ایلقه کن هیچ کم کمسیت میده مسلمان سن و یا که باشقه دیندن سدو سیزگه نسبتن او یردگیلرنین مناسبت قنده بوله یبده یا او بویرده مناسبت بو ایشلگه قطعن ایشی یاک نگر جای نمازم ده باغده چگه وشه پاکده چگه تایلب نمازم ده او قسم چادرم ده سالم با نمه قسم هر گیشتی که قلبز بزگه مربوط هیچ بو مردم اصلا غیبت بلمیکن برتا هر شکل که یورسا مسلمان ده یا کافر ده هر کم برتا برتا که قطعاً اشیا و افغانستان ها بزا مسلمان بزنیم مگم غیبت از برتا که ایتیدن گپر ما هر ایسیز توقس هایی بولید که طالب لی شو خود لنه باشی که لسدن گپرده خرسی مونده بوسن چادری مونده بوسن مردم ده قنه هاچ بیرگه مردم دن سرکتن پولی قده ریلدن پولی قده مردم ده آرام از فیده بیمه ده اما مردم لره بیمه شفاخانه‌سیگه بارین بیمه مردمونو آرام کلد دولت نه خاطر لرگه ایشی با نه مردای لرگه حق آزادلی بیرلگن بیرگه بزگه هیچ مشکل یاخت به تا انگوشت انتقاد آسد که سینه نمون داسه یونده هیچ بیخه هر نگادن آرام بس اما قلب نارام بس که بزه مشکلات که چیخده بس اصلا هیچ خوشی مثل بس که بزه مسافر بس بس پامیلدن و داخل بس شو لازه آنم بیچاره مرز ده 95 کوزله دن قالب ده شفاخانه گل بکم یعنی شکل وضعیتم خوب نرمال ایماز خراب ده یعنی که برال میمن آنم دال دیگه نمه خلال میمن نمه دنیلگه شو طالب لگه اوچون اما طالب لگه کاش کارام لیدی که پیسه بزه سلده بزه خوش بوده بسکر که ترم انتحار لگه بوده از آره لگه شو بولاد ده کرن نمه حالت بانه کرسه تاب ده بعد بر جلسه اولاد بله که لومولارنه بوره هم ملاره بر میزده گردگه یک لده که لده انگوشتیم که خاطر خاطر لانه استگه سین جلسه آگن که خاطر لانه خند و اقتصادن قننه خند و توی قزلین بو مردم و بیچاره و غریب نمه حالت که قراره با
سین هده بزخ مسلمان بزمان شیر گم که تنین بزخ خارجگه بزی جا بز با دین اسلام که ایجا باید کن یعنی این دی کش که افغانستان شون رو گفله بسه شون رو توجه له بسه که مردم دیگه قرصی که طالب له مردم گه توجه بسه که نمه رقم ده آچ مه توخ مه بو غیر قرص گردن این دوره باشین دوره یقین دوره انا شونم وقتی من تزد فقط زن ستیزی دیگه خاطلانوس دیگه رهبر تزد دوزدرنه خاطلان زیر اثرگاه آسان انا مون دو گفله با بیر آرام آرام چلی هیچ قیسی گف هیچ که هیچ افغان لگه اصلا ایشی یا که چا یورید کندو زورم استورم ایدک سی افغان سنگ منو من باور کنین تعویز لکن پلو نسرین جان واقعیت تایی نسرین جان خبر با میرگ خانم برتر افغانستان تانلدم مزار شریف که خود وشا مردم نیست انتقاد آلب خنچ جلسه آلب بو نمو چون خانم افغان برتر بوده دم انتقاد لالده خود ایچ کن وزبای زبانم به وزبا کتون ایچ روش برمیده لن Zuya xonim, endi sizga murojaat qilsam, Albaniyada ham muhojirlarga, xususan Afg'onistondan kelgan muhojirlarga mana shu kabi iliq munosabat mavjudmi? Albatta, Albaniyaning mardimini bizlar ko'p bir mehribon, samimiy mardim topdik. Bizlar Albaniyada yana aytib o'tganimdek, ko'p mardimi, musulmon mardimi, hatto kotilik bo'lgan mardimi bizlar bilan samimiy do'st bo'lganlar va Ramazon oyini bizlar tabrikladilar, aytdi, tabrikladilar va ko'p munosabatlarda, hatto masalan, uyda biron balalarim kasal bo'lganda so'ramoqqa keldilar yo ba'zan kichkina o'g'ilchamni xatni suri qilganimda Afg'oniston bizlarni o'z rasmi ravojimizdek qilib menga kola olib tabriklamoqqa keldilar. Bu lahozdan Albaniyaning mardimini bizlar ko'p bir samimiy va mehribon mardim topdik. Bir ma'noda sizlar hammalaringiz hozir xorijda yangi hayotni boshladingiz. Mana shu yangi hayotingizda Zuya xonim sizdan so'rasam dastlab sizga eng yoqqan narsa nima bo'lyapti-yu va eng xushingiz kelmagan narsa nima bo'lyapti? Albatta, eng bizga yoqqan narsa shu ki, bu yerda hech kim birovda ishi yo'q, har kim agar musulmon yo katolik yo isaviy yo har din va mazhabda bo'lsa, o'z o'sha aqidasi ozod, o'z aqoidini ozodona shurda bajaradi. تبعیز یا مثلا مسلمان و کاتولیک دا آرسته یا بشکلار نارسته تبعیز یا بو کب منگه یاقده و این منگه یاق میگن زاد وطنمدن دوستلارمدن قوم و کهشلارمدن ازاق بلگنه البته بزلا افغانستان دا کتب بلگن ایده بشرده یا شما آقو شرده دوستلارمان کورش ما غرچند وطنوزه بزلایا قینچلی لکوب بلگن صورتم وطن وطن ایده بشارده یا شماغ ده هنوز هم آرزو کلاب از دوستلار رو ساغنگن بز قوم و خشلان رو ساغنگن بزلا کوب بزلان رنج بری کنزاد هم تریلی لرز دوز کلوزدن بردی تمام دار و ندار از کلدن بردی بری سابدن وشو حیثیت و آبرو و عزت و زکلدن بردی که تمام افغان لا آواره مهاجر مهاجردن بشقه برزاد ایم از آزر بوزلی خیلی بر رنج بیرده سارا خانم این سیزدنش خود شو سوال نسورسم خاضرگی جاری تبر جایز یعنگی خیات اینگیز ده سیزگی این یقن نرسه نما بولیبتو یو و این خوش اینگیز کلمگن نرسه نما بولیبتو زویا جان این سوال ده جواب نه ایت یعنی هم من تکرار کنم من شو مردم پرتغال خوب یخش مردم ده بر جاکه اگر بران مشکل توپل ده بزه خو زبان اشاره منم پیش که تم من که گه پرسم یا کورس هستم ارگنه ما با گوگل گه ترانس کرد اونگه کورس هستم من باور کنین شو ایشینه قوی بره دکانه ایشینه قوی بره تا وشا منطقه گه چه منی یه اونم پس کلید بر نفر در تا دکانگه خویده اگر افغانستانگه بسا بو گفته ای سوز باور کنین اگر تا وردن ورگه بر قدم کسته بزگه یعنی کوب مهربان کوب دلسوز کوب یخشی دگه نمه رقم تاریخ کسا مردملار کوب یخشی مهربان شو رویه کردالار کوب منگه یاقم بیرده رویه کردالار اما یاقمگن نرسه بو که زبانه نبیمیز کنه نبیمیز که یاقمیده خستکون بولده منگه دیگه که فامیلدن اوزاق بس جگرخون بس وشو فکر بس هم اصلا فامیلگه
زویا جان ایتکنده من بر روزگه حرکت کلم کلم بر روزگه خبر میده بر روزگه پرواز کلم مزاردن و کلدم اول زندگی مادر تمام آنم تمام سقال دورگه بر برادر زادم منن کلدم زویا جان اگه یادوار بود خط نسورو دیده بیش یشد اگه بطه من خط نسورو دیم باور کنی امان الانت من بلا ایچ خط نسورو نه بلمیده قطعا بلمیده انیده من ایران قلم کانادا کسیم اونجا کنم اقصه منم این دلانه ولی که بودم این دلم ایت با شفاخانه که مراجع کن که داده من تکلیف بوده بدن نمکیم داد. اون ارشد ایران بله بل میدم دانشانه مسلمان یا خت اصلا بیرون مسلمان کم مسلمان این تو میان مراجع کن شفاخ شفاخانه که برم هم از پرتغاله یه یا خت اصلا انگلیسی که سعی واره دیم است ل. دیگه بو مشکلات لب بود بو مشکلات لب بود تا دیگه ایستا ایستا تو قضاوی بود تو منم بقیه مو تا خداوند بر آرام لیدی که تسن پس وش افغانستان بزگه برای لینگ شو خدمت که بیرون قصابس نمه چون افغان لاروزگه افغانستان یک مصحب است مردم لگه قریب است باور کنین شند آرام آسوده کوب خوشایند ده بر کاغذ شده آلم تایی ایده بر کتا آدم اما بر خوشتر خوش نمه شو که تفاوت بین لرگه یا اکن بای غریب بوی ایچ کتا یاخته همه سه بر رقم ورگه بر, بر لباس کیسه که بالاتر کرد بر تاس یا غریب بای بر رقم کوب یخش نمه مردم ده و Насрин Джон, худ шу савалны сізге берсам, мана Сара ханым айттылар, тіл білмаслик базыда муамаларын тудырады. Сіз қайсыдыр манада инглиз тілінде гәпләшесіз, лекин барыбір мана шу сізнің жори хориждегі хаятыңызға сізде бу мушкіллік тудырмайатқан болса хам, сізге ең яққан нәрсе ва ең яқмаған нәрсе жори хаятыңызда нима болыпты? Менге ең яққан нәрсе хурмат و حوصله‌مندیک بو مردم مثل که بلایتی که مردم بیرده هم بریتانیا کشلر جدا میخش و حتی بزلنین برنچی مرتبه کلگانمزده بزلن شوند مهمان لوازلی قلدی که بزلن فکر قلدی بزلن مهاجر بولیب کلگانمز یاق بزلن مهمان بولیب کلگانمز و جدا هم خورمت قلدیلا وقتی که بزلن قینچلیک بوسا بارب دولت که ایسک اتو دولت بزلرگه بر بر کشه اوتالمزده قایگن که سلا باریلر هر بر مشکلاری بوسا قینچلیکلاریز بوسا بزلن مش قینچلیکلاریز ده حل قلده در سوقیگان چون بارسک وقتی که بلسه که بزلر تازه کلگانمز و حاضر ایشلمایمز بزلرده درس رایگان قایگن یعنی درس مزدو قیمز اما یاقمگن نرسه چون من یک کلگانم چون اتانم نه اوزاق بلگانم بو برنچه مرته که من اتانم نه اوزاق بلدم یعنی جدن من ایسلای من اتانم ده چون که آیلم ده منگه ایچ یخش تمام بلمایده بعضن جدم آغر تمام بلده که یعنی بعضن من یرته بلن تورا من جایم دن айтаман ки ҳеч бир нерса ман кўрмайман кирдимга айтаман ки яъне ман бир кун агар инсон ўлим яъне бир кун агар ман ўлсам ман шу ерда қоламан отам йўқ онам йўқ оилам йўқ ман қандай бўлади эн ҳар бир ташвиш қиламан агар бир киши деган бўлса инсон бир оз йураги жам бўлади энам худога шукр баъзи дўстлар бор бор аввал келганлар булар булар уйларига олиб кетади баъзан эҳсос бермайди ки ман яка бўлсам оиладай менга қараб турган уна миннатдорман Qadirli xonimlar, bugungi suhbatimizda ishtirok etib, biz bilan o'z hayotiy tajribalaringizni o'rtoqlashtirganingiz uchun men kattadan katta sizlarga minnatdorchilik bildirib, shu yerda suhbatimizga hozircha nuqta yasaymiz. Umid qilamanki, kelajakda yana bu borada yig'ilib, suhbat qilib, o'zaro fikr almashish imkoniga ega bo'lamiz. Shu bilan bugungi suhbatimizga biz yakun yasaymiz. Unda jahonning turli burchaklaridan ishtirok etib, muhojiratdagi o'z hayotiy tajribalarini biz bilan va aziz tomoshabinlar bilan o'rtoqlashgan Sara Bahoyi, Zuyo Zilol Fayzi va Nasrin Amoniyga samimiy minnatdorchiligimizni bildirib, men sizlar bilan xayrlashaman.